Assalomu alaykum hammaga. Mana navbatdagi ikkita avtomatik котёл imizni доставка qilib beryapmiz. Bittasi лопатка li variant, bittasi ретортный variant. Ikkovsi ham 20 kilovatlik. Bu uchta eshikligimiz bor. Горизонтальный теплообменник плюс вертикальный теплообменник qilingan. Bu лопатка li varianti. Bunimiz 1000 dollar доставка si ichida. 20 kilovatlik ретортный горелка lik, miyalari o'zimiz terilgan. Motor reduktorlari двойной. Bunimizni narxi 1200 dollarga доставка si ichida qilib beryapmiz. Котёл larimiz ochiq yopiq sistemaga o'rnatilaveradi. КПД si 95% har doimgidek. Kimga qiziq bo'lsa, ekrandagi raqamlarga bemalol murojaat qilasizlar. Bizga 4 yil garantiya, 1 yil servisi bor. Elektronika qismlariga 1 yil garantiya beramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.